Hammaga xayrli kun do'stlar, Xon official kanaliga xush kelibsizlar. Mana bugungi videoda ekraningizda ko'rib turganingizdek preview yasashni o'rganamiz. Videoga hozirroq like tugmasini bosib qo'yishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qolardim. Qonunda tayyor bo'lsangiz do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, buning uchun bizlarga albatta preview degan arxiv kerak bo'ladi do'stlar. Ushbu arxivni Telegram kanalimga ko'chirib olishingiz mumkin. Telegram kanal aloqani esa har doimgidek video ostida qoldirib o'taman. Ushbu arxivni ko'chirib olganingizdan keyin ishtonchani o'ng tomonga bosamiz hamda izvilich va previewga bosishingiz kerak bo'ladi. Bizga mana bu papka hosil bo'ladi. Ushbu papkaga kiramiz do'stlar hamda bizga shunday rasmlar bor. Birinchisi mana bu do'stlar, bu shriftimiz, ya'ni ushbu shriftni ustunlikka qilishimiz kerak. İki madde basalımız dostlar, hem de bizge manmasını çıkardı. Şirketini koruyacağınız mümkün. Bana verdiğin ustana metkiye basalımız. Eğer dostlar, ustana okuya cerrahında sizge bana hangi narsları çalgın olsa, onu da sizde gambitörünüzde kuş bu şirket onatırken iken, bana verdiğin niyetke basalımız. Eğer dostlar onatılmayan olsa, bana bu şunda tülüp, şunda yol boladı dostlar. Hem de çıkartalımız, bu olsa şimdi bu bizge gerekemez. Photoshop'a kaytalımız dostlar. Agar sizda Photoshop'ni eski versiyasi yoki sizlarda umuman Photoshop dasturi yo'q bo'lgan bo'lsa, bunda video ostida bitta videoga silga qoldiraman. O'sha video orqali Photoshop'ni qayerdan skachat qilib olishni va qanday qilib ustanovka qilishni o'rganib olasizlar. Hamda mana bu yerda fayl bo'limiga kiramiz, Start'ga bosamiz. Hamda bizga Full HD rasmdagi rasm kerak bo'ladi. Uning uchun sheriniga 1920 Yüzdeki 1080 hamda razrishenyaga 72 deb yozamiz. Rangiga esa rangiga mana bu yerni tanlashimiz kerak. Afsuski sizlar bu yerni tanlay olmasangiz, shunchaki rasmda kodini yozsangiz bo'ldi. Mana bu yerga 19 19 19 deb yozsangiz, o'sha mana bu yerda o'zi avtomatik belgilanib qoladi ham. Okay deb yozamiz. Qolgan hech nimaga tegib o'tirmaymiz do'stlar. Sazatga bosamiz. Mana do'stlar, bizga ushbu oyna hosil bo'ldi. Bey papkaga qaytamiz do'stlar, hamda mana bu yerda bundoq olib kelib turib, mana bu yerga qo'yib yuboramiz. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek shu rasmni hosil qildi. Hamda mana bu yerga do'stlar, klaviaturadan Alt tugmasini bosib turgan holda mana buni bundoq tepaga qilsak, rasm ko'tariladi. Mana do'stlar, mana bu yerdan pichkaga bir marta bosamiz do'stlar. Endi mana bu yerdan обычный deganini мягкий светga qo'yishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Endi boyagi papkadan mana bu zo'r deb turgan odamni rasmini bu yerga qo'yib yuborib tashlaymiz do'stlar, hamda buni ham Alt tugmasini bosib turib kattalashtirib olamiz. Unda mana bu yerga bundoq olib kelib qo'yamiz. Rasm sal katta bo'lib ketdi. Yana nima bo'ldi? Mana do'stlar, qoyil. Pichkani bosamiz do'stlar. Endi bizga mana bu tekst kerak bo'ladi. Mana bu yerdan T ga bosamiz do'stlar. Va mana bu yerdan Astakov First Simple degan shriftni tanlab olishingiz kerak. Mana bu yerga shunchaki Asta deb bosamiz do'stlar, hamda bizga bu shrift kelib chiqishi kerak. Mana bizga ikkita shrift kelib chiqdi. Mana bu birinchisini tanlaymiz, ya'ni first deganini. Ustiga bir marta bosamiz. Bo'ldi do'stlar, bizga ushbu shrift tanlandi. Razmerini 200 qo'yamiz hamda ekranni ustiga bir martagina bosamiz. Hamda bu yerga top preview deb yozamiz. Kichkina bosamiz do'stlar. Hamda tagidan yana bir marta yozamiz. Bilgisi yasaymiz deb yozishimiz kerak. Kichikcha yana endi klaviaturadan V tugmasini yoki bo'lmasa mana buni tanlashimiz kerak bo'ladi. Mana buni esa do'stlar nol kelib turib qo'yamiz, hamda tagidagisini ham olib kelib turib tagiga rostlashimiz kerak bo'ladi. Qoyil, endi esa mana bu ikkalasini Ctrl bosib turib belgilab olamiz. Ha, endi Ctrl T tugmasini bossak bizga anaqa narsa hosil bo'ladi. Xo'sh, mana bu yerga sal bu yerga olib kelib qo'yamiz, hamda mana bu yerga do'stlar minus 4 deb bo'lsak bizga mana qanday holat yuzaga keladi. Kichkina bosamiz do'stlar. Papkaga qaytamiz, mana bu cloud degan bulutni olib kelib qo'yamiz do'stlar. Bunday kattalashtirib olamiz buni ham. Albatta bu tekstdan kattaroq bo'lishi kerak. Bo'ldi, kichkina bosamiz. Ctrl J tugmasini bir marta bosamiz, bizga ikkita rasm bo'ladi. Yana Ctrl T tugmasini bosib mana bu yerga o'ng tomonni bosamiz. Atrasit pa gorizontali deganga bosishimiz kerak bo'ladi. Hamda bizga mana qanday narsa hosil bo'ldi. Yana bir marta pichkani bosamiz do'stlar. Endi mana bir qatrlar bosib belgilab
G bassak bizga bir papka hosil bo'ladi. Shu papka nomini tutun deyishimiz mumkin. Mana mana ikkalasini belgilab turib tekst deb grupp ochib olamiz. Endi mana bu bo'sh joyga do'stlar mishkani 2 marotaba bosamiz. Mana bizga still slot degan oyna hosil bo'ladi. Mana bu chain deganiga bosamiz do'stlar. Hamda mana buni normalniy, mana buni esa 100, mana birdan esa qop qora rangni tanlashimiz kerak. Mana buni esa do'stlar 150 gradusga qo'yamiz, hamda mana buni 25 qo'yishimiz kerak. OK tugmasini bosamiz. Endi mana bu tutundan bunda olib turib, uni orqasiga qilib qo'yishimiz kerak mana. Bunaqangi holat yuzaga kelish uchun. Endi mana bu tutun deganiga ham 2 marotaba bosamiz do'stlar. Navajeni svetiga kiramiz. Mana bu rangni esa do'stlar qip qizil rang qilishimiz kerak. Bundan belgiladik. OK. Yana bir marta OK do'stlar. Endi boyiga papkadan yana bir marta mana bu texture degan teksturani bundan olib kelib qo'yamiz. Butun ekranni egallab oladi. Kichkani bosamiz do'stlar hamda buni mana bu text degan papkani ustiga olib chiqamiz. Va do'stlar mana bu yerga o'ng tomonni bosib создать обтравочную маску deb bir marta bossak bizga mana hangi holat yuzaga keldi. Endi mana bu yerdagi obyektni degan joydan o'sha do'stlar linijniy svetga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rdingizdek mana hangi narsa hosil bo'ldi. Endi bizga biroz svet kerak, ya'ni mana bu. Buni ham bundan olib ketib ustiga tashlaymiz. Hamda bundan alta bosib yana kattalashtir, yana sal ozgina kattalashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana kichkani qo'yib yuboramiz do'stlar, hamda buni eng pastga olib kelib qo'yishimiz kerak. Hamda mana bu zo'r deganini eng yuqoriga olib kelib qo'yamiz. Mana shu zo'rni belgilaymiz, hamda mana bu yerdan filter camera raw. Ana bizga mana yana narsa hosil bo'ldi. Mana bu yerdan avtoni ustiga bir martagina bosamiz do'stlar. Ana bizga rasmimiz sal qorayadi. Hamda mana bu tekstura va chetkis degan do'stlar, ikkalasiga ham 90 90 da g'osib chiqamiz. Mana bu yerga ham 90 deb bo'lsak, rasmimiz bizga biroz to'q rangga yuzaga keladi. OK deb bosamiz. Mana rasmimiz o'zgardi, ko'rib turganingizdek. Endiga qilgan ishimiz esa do'stlar, mana bu svetni rangini o'zgartirishimiz kerak. Mana bu bo'sh joyga 2 marotaba bosamiz. Yana navajeni svetiga kiramiz do'stlar, mana bu qizil rangini. Endi bu safar ko'k rangga o'zgartirishimiz kerak, sababi mana buni kiyimidagi rang bo'lishi kerak. Endiga qilgan ishimiz mana bu tepadagi zo'r degan belgilaymiz do'stlar, hamda klaviaturadan Ctrl Shift Alt E tugmalarini bossak, hamma rasmimizni bizga bitta sloy qilib hosil qilib berdi. Endi mana shu sloyni belgilab turib, filter kiramiz. Bu yerdan esa do'stlar yana filter camera raw. Va mana bu bo'limga o'tishimiz kerak, nabor degan bo'limga, hamda mana bu yerdagi svetnoy degan bo'limdan visokiy kontrastnis bo'lmadi. Mana bu matvey degan bo'limga ustiga bir martagina bosamiz, hamda mana bu bo'limga qaytib kelamiz. Va sal pastroqqa tushamiz do'stlar, ko'rib turganingizdek hammasini o'zi nastroyka qilib berdi. Hech nimaga tegmasdan OK tugmasini bosamiz. Bo'ldi do'stlar, rasmimiz o'zgardi. Yana bir marta filter hamda galereya filtri. Va do'stlar, mana bu yerdagi 100 ni bundan bosib 33% qilamiz. Bizga polni ekran ko'rinadi. Mana bu yerda do'stlar ko'rishingiz mumkin, shuncha galereya filtrlari bor. Ya'ni ustiga bir marta bossangiz, ko'rib turganingizdek mana shunaqangi holat bo'lib o'zgarib chiqadi do'stlar. Xohlaganingizga qo'yishingiz mumkin. Qaysi biriga qo'ysangiz, qaysi biri chiroyli bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Menga ko'proq adashmasam, mana bunisi yoqdi. Qaranglar do'stlar, bunda rasa xaralashtirish haddan ziyod oshib ketibdi, hamda mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, 50 ni sal biroz kamaytirsak, rasmimiz ham bizga sal va kamayadi. Qani bir xil bo'lamiz, nima bo'lar ekan? Yo'q, bu 50 da turaversin. Mana bu delina shtrixani esa bir qilib qo'yamiz. Mana bu. Buni esa do'stlar 5 qilishimiz kerak ekan. Mana buni 3 ni kelinglar 8 qilib ko'ramiz. Hech narsa o'zgargani yo'q. OK ga bosib ko'ramiz do'stlar. Mana bizga o'zgardi. Klaviaturadan Z tugmasini bosamiz. Hamda mana bu yerdagi padaknotga bossak, bizga polni ekran qilib beradi. Mana bu yerdan ko'zni olib qo'ysak, agarda biz hech narsaga filtr bermasak, mana qanday holatda bo'lar ekan, agarda filtr berganimizda bizga mana qanday holat yuzaga kelar ekan do'stlar. Albatta, hozir galereya filtrdan tanlaganimiz uncha ustiga o'tirmadi. Buni tan olamiz. Va do'stlar, saqlanishga kelamiz. Endi klaviaturadan Ctrl Shift
S düğmesini bir metagene basamız. Ana bizge bana bu oyna hasıl bo'ladi. Biz bu yerden bana belgilab durup JPG'ni belgilashimiz kerak bo'ladi dostlar. Mana buni nomini xohlagancha yozishingiz mumkin. Saqlanishga bosamiz. Mana bu yerda esa dostlar razmerini 12 qilib qo'yamiz. Agar 12 qilganimizda razmer 2 MB'dan oshib ketsa dostlar, unda mana buni 11 qilishingiz kerak bo'ladi. Agar 11 da ham 2 MB'dan oshib bo'lsa, unda 10 qilishingiz kerak bo'ladi. Bunun sebebi nimaga kamaytirish kerak? Agar da razmeringiz videoni shu rasmdagi razmeri 2 MB'dan oshib ketsa, biz 2 MB'dan oshiq previewlarni YouTube'dagi videonun üstüge qo'ya olmaymiz. Sababi YouTube qonuni bo'yicha 2 MB'dan oshib ketgan rasmlar video üstüge qo'yilmaydi degan. Okeyni bosamiz do'stlar, bizga ushbu rasm saqlaning. Bo'ldi do'stlar, bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, bugungi videomiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Agarda videomiz sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qolardim. Sizlar bilan albatta Xon Official kanali bo'ldi. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.